Handaguni o o i o i o. Dada, men ketdim. Qani, fayz barakangni bersin. Amin. Xavf xatarlardan ehtiyot. O, Allohu akbar. Pul bermaysizmi? Shu kunlarda qadaming chataqda sen bolani. Shuncha pulni nima qilyapsan, o'g'lim? O'zim ustim ishlayapman dada, bo'pti. Ha, ota qayga ekan? Qizim qayga ekan? Ha, bular bilanlar. Ha, gapira olmaydi bu, pishdi, qatdi bu. Qayga ekan? Yunusobodga unda. Chiqinglar, o'zim olib borib qo'yaman. Chiqinglar, ishimizni olib borib qo'yaman. Ha, yoshlar, yoshlar, sevishganmisizlar, qizim? Ha, amaki, sevishamiz. Bu bola ish qilib sizni sevamikan, qizim? Конечно. Kuniga 500 mingdan расход qilganlaridan keyin sevalla-da. Ha, unda to'y qachon, qizim? Xudo xolasa, fevralda qilmoqchimiz. Yo, fevralda qilmanglar, qizim, dadasini ko'tani ketib qolmasin. Sal kuzroqqa qilinglar, dampam oladi. Voy, bularni adalariga muhtojlik joylari yo'q. Bular arxitektorlar, chizib pul toparlar. Ammo hamma yoqqa hozir ham chizib qo'ydi, qara. Voy, amaki, bitta gap aytdingmi? To'xtab turing, maqtaning. Bular menga mahrga Malibu sovg'a qilmoqchilar. Ajab sirlar. Otada Nexia, kelinda Malibumi, ulim? E, bular o'z adalarini yoqtirmaylar. To'ydan keyin mehribonlik uyiga tashlab kelmoqchimiz. Mehribonlik uyi? Sen o'zingni o'zing nima deyapsan? O'rdaklar, lo'yingni qara, asfalt suradigan traktorga o'xshaydi. Bu cho'qqi soqolni qo'lidan po'xta ish kelmaydi. Ulim, kimni ustida ishlayapsiz, ha? To'sh, Yunusobodgacha mashinamni oldi yugurib ketasanlar. To'sh, asabimni buzma! Nimaga adizligini aytmaysiz? Gapirtirmadi-ku mani. Ularni shunaqa tarbiya qilish kerak-da. Sevging uchun kurash, o'g'lim. Man.